Assalomu alaykum, qadrdonlarim, barchaga xayrli kun. Bugungi tavsiya qiladigan telefonimiz Honor X9D. Batareykalari 8300 mAh bo'lgan telefonimiz, 12 ga 256 talik. Коробка dokumentlari bor. Kafolat beriladi albatta, IMEI ro'yxatlaridan o'tgan. Ko'rib turganingizdek, holat ideal holatda. Qirilgan, chizilgan пятно lar yo'q. Narxi atigi 320 dollar. Bizda ajoyib yangilik. Bizning do'konimizga xarid qilish uchun Instagramdan yoki ijtimoiy tarmoqlardan, YouTube yoki Telegram kanalimiz orqali tashrif buyursangiz, kanalimizga a'zo bo'lgan bo'lsangiz, kanallarimizga bizdan ajoyib yangilik: har bitta olgan telefoningizga g'ilof, защитник стекло qo'yib beriladi. Undan tashqari akkaunt ochish xizmati ham, Telegram, Instagram ochish xizmatlari ham bepul qilib beriladi. Do'konimizni kutib qolamiz, tashrif buyurib, ishonchli smartfonlarni qulay narxlarda xarid qiling.